هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهر. Sure Nisa tefsiri 94. ayetten başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amma ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diktanlağa İbn Kesir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Sure Nisa 94. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Ey müminler, Allah yoluğa, yani gazatqa atlanğan vaqtınlarda haqiqatlab ish qilinglar. Yani mümin yoki kofirligi aniq bo'lguncha o'ltirishga aldirab ketmanglar. Sizlarga musulmon bo'lganligini bildirib salom bergan odamga dunyoning mol mulkini, g'animatni ko'zlab, sen mu'min emassan demanglar. Yani ölüşten qo'rqib salom berding deb uni o'ltirib etmanglar. Allah'ın dergahida mundaqlarni o'ltirishdan sizlarni behojat qiladigan nurg'un g'animatlar, yani savob bor. Ilgari sizlarmu ana shundoq kofir edinglar. Keyin Allah sizlarga iymonni iltifot qildi. Ularni o'zinglarga selishtirib haqiqatlab ish qilinglar. Allah sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Salom qilish islomning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. İmam Ahmed Ekrimadan İbn Abbas radıyallahu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Salim cemaatidan bir kishi bir turkum sahobalarning qishidan qo'ylarini haydagach, ularga salom qilib o'tdi. Shu chaqda sahobalar, u bizga faqat bizning ziyon yetkazishimizdan saqlanish uchun salom qildi deyishdi. Ondan ular onu öldürüp etip, onun qo'ylarini Peygamber aleyhisselamның qishig'i elib kelganda, ey müminler, Allah yoluğa, yani g'azatga atlangan vaqtinglarda haqiqatlab ish qilinglar, yani mümin yoki kofirligi aniq bo'lguncha o'ltirishga aldirab ketmanglar. Sizlarga musulmon bo'lganligini bildirib salom bergan odamga dunyoning mol mulkini, g'animatni ko'zlab, sen mümin emassan demanglar. Yani öldürüşten korkup salam berdin deb onu öldürüp etmanglar degan ayet düştü. Bu ayetning ma'nosi haqida İmam Buxoriy İbn Abbas radıyallahu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi o'ljisining qishida edi. Ondan musulmonlar uning qishig'i bordi. U kishi assalomu alaykum dedi. Musulmonlar uni o'ldirib etib o'ljisini ilib oldi. Bu vaqtda Allah Teala bu ayetni nazil qildi. İbn Abbas radıyallahu anhuma mundaq deydi. Ayetning dunyoning mol mulkini degan so'zidan heliqi o'lji maqsad qilingandir. İmam Ahmed Qaqqa ibn Abdullahdan onun otasining mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom bizni izom degan yerga avatdi. Men bir turkum musulmonlar bilan birga chiqdim. Ularning ichida Abu Qatada, Haris ibn Zabi'a ve Muhlim ibn Musama ibn Qays bar edi. Biz yo'lga chiqib, Izam degan yerning bir tuzlanlikida turgan edik. Bizning qishimizdan Amir ibn Azbat Ashja'i bir to'g bilan o'tdi. Uning yuk taqilari va sut qochisi bor ekan. U bizning qishimizdan o'tganda bizga salom qildi. Biz jim turdik. Mahlam ibn Jusama uningga etilib berib, uni bir narsa bilan urib o'ldirib qo'ydi va uning to'gisini va yuk taqillarini elib oldi. Biz Payg'ambar alayhisalomning qishiq kelganda uning bo'lgan ishdan xabar berdik. Shuning bilan biz to'g'riliq bu oyat tushdi. Hafiz
Abu Bakr Bazzar İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bir qo'shinni bir yerga avatdi. U qo'shinda Miqdad ibn Aswad mu bor edi. Ular kafirlarning qishig'i kelganda kafirlarning hammasi tarab ketganligi, lekin mol mulki jiq bir kishining midirlamay qilib qolganligini ko'rdi. U kishi Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar Rasululloh deb iymon etdi. Miqdad uning etilib berib, uni o'ltirib qo'ydi. Ondan uning hamrohlarining ichidan bir kishi uningga Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar Rasululloh deb iymon etgan bir kishini o'ltirdingmi? Allohning nomi bilan qasamki, men berib bu ishni payg'ambar alayhisalomga deyman dedi. Ondan ular payg'ambar alayhisalomning qishig'i kelganda, ey Allohning payg'ambari, bir kishi iymon etdi, ondan Miqdad uni o'ltirib etdi dedi payg'ambar alayhisalom. Miqdadni chaqiringlar dedi. U kirdi uningga. Ey Miqdad, sen ashhadu an la ilaha illalloh degan bir kishini o'ltirib etdingmi? Qiyomat kuni ashhadu an la ilaha illalloh oldinga kelsa qanday qilsan dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Payg'ambar alayhisalom Miqdadga mundaq dedi. Kafirlar ichida iymonini yoshirib kelgan bir mu'min o'zining iymonini oshkor qilsa, sen uni o'ltirib etding. Senmi burun Mekkadagi cheg'ingda iymoningni yoshiratding-ku? Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Allohning dargohida mundaqlarni o'ltirishdan sizlarni behojat qiladigan nurg'un g'animatlar, ya'ni savob bor. Ya'ni Allohning dargohidagi halol rizq o'zining musulmonligini salom berish orqali isbotlab turgan kishiga u bizga mol mulkini saqlab qilish uchun salom qildi deb tuhmat qilib uni o'ltirib erishmoqchi bo'lgan mol mulkdan yaxshidir. İlgari sizlarmu ana shundoq kofir edinglar. Keyin Alloh sizlarga iymonni iltifot qildi. Ya'ni sizlarmu burun o'zining iymonini kofirlardan yoshirgan haliqi kishining holatida edinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Yod etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida oz sonliq bo'lib, bo'za qilingan edinglar. İlgari sizlarmu ana shundoq kofir edinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurrazzaq Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sizlarmu xuddi u padichi iymonini yoshirgandek iymoninglarni yoshiratdinglar. Ularni o'zinglarga selishtirib, haqiqatlab ish qilinglar. Alloh sizlarning qilmishlaringlardan xabardordir. Said ibn Jubayr mundaq dedi. Bu oyat tahdid uchun kelgandir. Mu'minlardan özrisiz, ama, tokur, keselge o'xshash özrisi barlar buningdan mustasno. Jihadga chiqmaganlar Allah yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qilguvchilar bilan barobar bo'lmaydi. Mu'minlardan özrisiz jihadga chiqmaganlar Allah yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qilguvchilar bilan barobar bo'lmaydi. Allah mallarını, canlarını tikib jihad qilguvchilarni jihadga chiqmaganlardan bir darja ustun qildi. Bu ikki xil kishilar, ya'ni o'zrisi bo'lib jihadga chiqalmaganlar va jihadga chiquvchilarning hammasiga Alloh jannatni va'da qildi. Allah jihad qilguvchilarga buyuk ajr ato qilib, ularni o'zrisiz turib jihadga chiqmaganlardan ortiq qildi. Allah ularga baland martabalar, mag'firat va rahmat ato qildi. Allah mag'firat qilguvchidir, nihoyat mehribondir. Jihad qilguvchilar bilan jihadga chiqmay, jihad qilguvchilar bilan jihadga chiqmay qilib qolganlarning barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Jihadga chiquvchilar bilan jihadga chiqmay qilib qolganlarning barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Imom Buxoriy Baroining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihadga chiquvchilar bilan barobar bo'lmaydi.
degan oyat tushganda payg'ambar alayhissalom Zaydni chaqirib, uni bu oyatni yozishga buyurdi. İbn Maktum kelib, o'zining ko'zining ko'r ekanligidan shikoyat qildi. Ya'ni mening ko'zim ko'rmas tursa, qanday jihodga chiqa olaman dedi. Alloh taolo bu vaqtda bu oyatni nozil qildi. O'zrisiz, ammo to'kur, kasalga o'xshash, o'zrisi bola buningdan mustasno. Yana Imom Buxoriy Sahil ibn Saidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Marwan ibn Hakamni masjidda ko'rdim. Men uning qishig'i berib o'ltirdim. Ondan Marwan ibn Hakam bizga mundaq deb so'zlab berdi. Zayd ibn Sabit mu'minlardan jihodga chiqmaganlar Allah yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihodga chiqqchilar bilan barobar bo'lmaydi degan oyatni payg'ambar alayhisalom mening yozishim uchun o'qib berayotganda İbn Maktum payg'ambar alayhisalomning qishig'iga kelib, ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, agar men jihad qilishga qodir bo'la olsam, albatta jihad qilardim dedi. U a'ma edi. Ondan Alloh taolo payg'ambarga vahiy qilish uchun farishta tushirdi. Payg'ambar alayhisalomning yotisi mening yotamning ustida edi. Payg'ambar alayhissalomning yotisi mening yotamni sundirib o'tadigandak darajada ig'irlashdi. Toki farishta payg'ambar alayhissalomga vahiyni yetkazib bo'lib qaytib ketgicha shundoq bo'ldi. Alloh taolo shu chaqda o'zrisiz, a'ma, to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar buningdan mustasno degan oyatni tushirganligini aytdi. Tirmizi İbn Abbas radıyallahu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qildi. Mu'minlarning jihodga chiqmaganlar Allah yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi degan oyat Badrga chiqqanlar bilan uningga chiqmay qilib qolganlar barobar bo'lmaydi deganlik bo'ladi. Bu oyat Badr urushida tushgan edi. Abu Ahmad ibn Jahshi va İbn Maktum, ey Allohning payg'ambari, biz ikkimizning ko'zi ko'rmaydi, bizga jihadga chiqmasligimiz uchun ruxsat bormidi dedi. Ondan bu oyat tushdi. O'zrisiz, a'ma, to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar buningdan mustasno. Alloh taolo jihad qiluvchilarni o'zrisiz jihadga chiqmay qolgan kishilardan bir daraja ustun qildi. Allah mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilarni jihadga chiqmaganlardan bir daraja ustun qildi. Ya'ni jihad qiluvchilarni mu'minlarning ichidan o'zrisiz jihadga chiqmay qolgan kishilardan ortiq qildi. Mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihadga chiquvchilar bilan barobar bo'lmaydi. Bu oyat hammaga umumiydir. Ondan Allah Teala özrisiz, a'ma, to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar buningdan mustasno degan oyatni tushirib, oqsoq va kasalga o'xshash o'zrisi bor kishilarning jihadga chiqmasligini durust qildi va ularni o'zra egillarini umumiy oyatning hukmidan chiqarib etdi. Bu haqda İmom Buxoriy Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubhisizki Madinada sizlar bilan birga yo'l yurmagan va jilg'alarni kesib o'tmagan, lekin savobda sizlar bilan o'xshash bo'ladigan kishilar bor. Buni anglaganda sahabelar, ey Allohning payg'ambari, ular Madinadami deb so'radi. Payg'ambar alayhisalom, ha, ular o'zrisi bo'lg'achqa qilib qolgan edi dedi. Bu iki xil kishilar, ya'ni o'zrisi bo'lib jihadga chiqa olmaganlar va jihadga chiquvchilarning hammasiga Alloh jannatni va'da qildi. Ya'ni bu oyatda jihadning farz ayn emas, balki farz kifoya ekanligiga pokit bordir. Alloh taolo ularni oliy jannatlarda gunohlarini va xatoliklarini kechirib o'tish
ularga yaxshilik qilish yuzidan rahmat va barakat tushirib berishdan iborat marhamatdan xabar berib mundoq deydi. Marhamatidan xabar berib mundoq deydi. Allah jihad qiluvchilarga buyuk ajr ato qilib, ularni o'zrisiz turib jihadga chiqmoqchilardan ortiq qildi. İmam Buxoriy va Imom Muslim Abu Said Xudriydan Payg'ambar alayhisolamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan jannatda Alloh taolo o'zining yo'lida jihad qiluvchilarga tayyorlagan har ikki darajaning orliqi osmon zaminning kengligidek keladigan 100 xil daraja bor. O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilingan chog'da farishtalar ulardan dininglarning ishida qaysi holatda edinglar deb so'raydi. Ular zaminda, ya'ni Makka zaminida biz dinda barpo qilishdan bo'zaq qilingan edik deydi farishtalar. Hijrat qilsanglar Allohning zamini kengra emasmidi deydi. Ana shu hijrat qilmaganlarning boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nima degan yomon joy? Faqat erlardan, ayollardan, bolalardan chorasiz qolgan, ya'ni hijrat qilishga chora topolmagan, yo'l bilmaydigan ojizlar buningdan mustasno. Ana shularni Alloh afu qilg'ay. Allah nihayet afu qilg'uchidir, nihayet mag'firat qilg'uchidir. Kimiki Alloh yo'lida hijrat qiladi ekan, u zaminda chiqish yo'li va kengchilik topadi. Kimiki uyidan Allohning va payg'ambarining tarafiga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh beradi. Nihayet mag'firat qilg'uchi Allah nihayet mag'firat qilg'uchidir va nihayet mehribondir. Hicret qılalaydigan kişilerinin hicret qilmay mushriklarning ichida turishidan to'sish to'g'risida. İmam Buxoriy Muhammad ibn Abdurrahman Abu Aswadning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Madinadagi kishilarga bir qo'shin tayyorlash buyruq qilindi. U qo'shinga men tizimlatdim. Bu Abdullah ibn Zubayrning xalifa bo'lgan zamonasida xalifalik talishib Şamlıqlar bilan urush uchun tayyorlangan qo'shin edi. Ondan İbn Abbas radhiyallohu anhumaning ozod qilib etgan quli Ikrimaga uchrashib qilib uningga bu ishni dedim. U mening urushga chiqish uchun ismimni tizimlatganligimdan nihoyat qattiq norozi bo'lib mundoq dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma men mundoq bir ishni deb bergan edi. Musulmonlarning ichidagi bir turkum kishilar payg'ambar alayhisolamga qarshi urush uchun mushriklarning sonini ovutib, ular bilan birga urushga keldi. Ularning ichidan birsiga o'qya tegib o'ldi. Yoki ularning biri qilich bilan chifib o'ldirildi. Ondan Alloh taolo ularning hukmi to'g'risida bu oyatni tushirdi. O'zlariga zulm qilg'uchilar, ya'ni hicretni terk etip kuffarlar bilen birga turg'uchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilindigan chog'da. Zahak mundoq deydi. Bu oyat payg'ambar alayhisalom bilan birga hijrat qilmay Makkada qolib qolgan Badr kuni mushriklar bilan birga payg'ambar alayhisalom bilan urush qilish uchun chiqqan, ondan urushda ulardan ba'zisi o'ldirilgan bir turkum munofiqlar to'g'risida tushdi. Bu oyat kofirlarning to'salg'i bo'lishi bilan diniy ishlarini to'liq ado qilolmasimi, hijrat qilishga qodir turib hijrat qilmay kofirlarning orasida turgan barliq kishilarni o'z ichiga oladi. U kishi oyatning mazmuni va butun olimlarning o'rtaq qarshi bo'yicha aytganda o'ziga zulm qilg'uchi, bir haram ishni qilg'uchi hisoblanadi. Chunki Alloh taolo mundoq deydi. O'zlariga zulm qilg'uchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilindigan chog'da farishtalar ulardan dininglarning ishida qaysi holat edinglar deb so'raydi. Ular
zaminda, ya'ni Makka zaminda biz dinni barpo qilishdan bo'zaq qilingan edik deydi farishtalar. Hijrat qilsanglar Allohning zamini kengri emasmidi deydi. Ana shu hijrat qilmaganlarning boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nima degan yomon joy. Abu Davud Samura ibn Jundubdan Payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimiki mushrikning ko'z qarashiga va uning planlariga qo'shilsa va uning bilan bir yerda yashasa, shaksiz u mushrikka o'xshash bo'ladi. Faqat erlardan, ayollardan, bolalardan çaresiz qolgan, ya'ni hijrat qilishga çare topolmagan, yo'l bilmaydigan ojizlar buningdan mustasno. Bu Alloh taolaning u ojiz kishilardan ularning hijrat qilmaganligi uchun ularga qilinadigan malomatni ko'tarib o'tganligidir. Chunki ular mushriklarning qo'llaridan qutulishga qodir bo'lolmagan. Qodir bo'lgan bo'lsa-mu, yo'lni bilolmagan edi. Shuni Alloh taolo ularning hijrat qilmagan gunohini kechirib o'tdi. Ana shular Alloh afu qilgan, ana shularni Alloh afu qilgay. Allah nihayet afu qilg'ichidir, nihayet mag'firat qilg'ichidir. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom bizga Isha namozini o'qib berib etib, Sami Allohu liman hamida deb bo'lib, sajda qilishdan burun, ey Alloh, Iyash ibn Abu Rabi'ani qutqizgin. Ey Allah, Salima ibn Hishamni qutqizgin. Ey Allah, Valid ibn Validni qutqizgin. Ey Allah, ojiz mu'minlarni qutqizgin. Muzar qabilasini qattiq tutqin, ya'ni uni qattiq azoblagin. Ey Allah, ularni azoblaganda Yusuf alayhissalomning yillardagidek qahatchilik yillarni qilgan dedi. İmam Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Onam bilan ikkimiz Alloh taolo malomat qilishni ko'tarib o'tgan o'zirlik kishilarning qatoridan edik. Kimki Alloh yo'lida hijrat qiladi ekan, u zaminda chiqish yo'li va kengchilik topadi. Bu hijrat qilishga va mushriklardan ayrilishga rag'batlantirishdir. Chunki mu'min mayli qayerga bormasin, shu joyda o'ziga mos keladigan makon topa oladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi. Kengchilik topadi deganlik bir zamindan yana bir zaminga yo'tkilish deganlik bo'ladi. Zahak, Rabi ibn Anas va Savri qatorliqlarmi yuqoridagidek dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujahid mundaq deydi. Hicret qilgan kishi yomon ko'radigan narsadan yiroq bo'ladi va rizqliq bo'ladi. Qatada mundaq deydi. Alloh taolo u kishini azg'unlikdan to'g'ri yo'lga va faqirlikdan boylikka ilib chiqadi. Kimiki uydan Allohning va payg'ambarining tarafiga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh berdi. Ya'ni kimiki uydan hijrat qilib niyati bilan chiqsa, hijrat qilish niyati bilan chiqsa, ondan shu safar ustida o'lsa, haqiqatan uningga Alloh taolaning dargohida hijrat qilgan kishining savobi bo'ladi. Hamma ishlar niyatga bog'liq bo'ladiganligi to'g'risida Imom Buxoriy, Muslim va Nasai qatorliqlardan hadis rivoyat qilguvchi olimlar Umar ibn Xattobdan Payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan barliq amallarning to'g'ri xatoligi niyatga bog'liq. Shundaqla har qanday kishi o'zi niyat qilgan narsaga erishadi. Kimki Alloh va Allohning rasulining roziligi uchun hijrat qilgan bo'lsa, u hijratidan shuni topadi. Kimki bu dunyoda pul molga erishish yoki biror xotin ilish uchun hijrat qilgan bo'lsa, uning hijrati niyat qilgan narsasi uchun bo'ladi. Bu hadis hijrat va boshqa hamma ishlarga umumiydir.
İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan 99 kishini o'ltirib o'tgandan keyin o'ziga sana tavba yo'q degan kishini o'ltirib sonini o'z qilgan. Andin boshqa olimdan "Menga tavba bormi?" deb uningdan javobini olgandan keyin o'zi turayotgan shahardan Allah Taolaga ibodat qiladigan boshqa shaharga qarab yo'lga chiqqan heliqi İsraillik kishi to'g'risidagi hadismi bu hadislarning biridir. U o'zining shahridan boshqa bir shaharga hijrat qilib menib yerim yo'lga kelganda o'lib qoladi. Uni rahmat farishtalari bilan azob farishtalari talashib qoladi. Rahmat farishtalari u tavba qilib kelgan deydi. Azob farishtalari u texi shaharga yetib bormagan deydi. Ondan ular ikki zaminning orliqini, ya'ni u kishining shahri bilan bormoqchi bo'lgan kishining shahrining orliqini bormoqchi bo'lgan shaharning orliqini o'lchashga uning jasadi bor joy ikki shaharning qaysisiga yaqin bo'lgan bo'lsa, u shuningga tavba bo'ladigan bo'ladi. Allah Taala u barmoqchi bo'lgan shaharni yaqinlashishga va uning burunqi shaharni yiroqlashishga buyurdi. Shuning bilan farishtalar uning jasadining hijrat qilib mangan tarafga bir g'irish yaqin ekanligini o'lchab chiqadi. Shuning bilan uni rahmat farishtalar elib ketadi. Yana bir rivoyatda u sakarat kichig'ida hijrat qilmoqchi bo'lgan zamin tarafga meydisi bilan surilgan deyilgan. Alhamdulillah, Alloh shukrlar bo'lsin. Yuqorida Nisa surasi tafsiridan 100-oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qitimliq o'qishimizni davomlashtiramiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.